assalomu alaykum xush kelibsiz bugun sizlar bilan ko'pchilikni talablariga binoan napolyon tortini tayyorlaymiz kanalimiz doimiy kuzatuvchilaridan biri aynan yumshoqqina napoleon tortini ko'rsatib berishimni juda iltimos qilgandi shuning uchun bugun sizlar bilan yumshoqqina napoleon tortini tayyorlaymiz marhamat tomosha qiling buning uchun bizga ikki yuz ellik gramm sariyog' va 500 yuz un kerak bo'ladi sariyog' muzlatgichni muzxonasida turgan bo'lishi kerak lekin menda juda ham muzdog'mas edi men qirg'ichdan o'tkazgandan so'ng ham muzlatgichni muzxonasiga qo'yib oldim so'ngra biz yarim choy qoshiq разрыхлитель solib olamiz agarda siz yumshoqroq xamir bo'lishini xohlasangiz разрыхlitel solishingizni maslahat beraman 150 ml suvga bir choy qoshiq tuz solib oldim va bitta tuxum chaqib oldim foydalanadigan suvimiz muzdog' bo'lishi kerak shuning uchun men muzlatgichni muzxonasiga 15 daqiqaga suvni qo'yib oldim tuxumni chaqib bo'lgandan so'ng bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz so'ngra uksus quyib olamiz uksusni albatta olti foizligidan foydalaning katta foizli uksuslar sog'liq uchun zarar hisoblanadi bu yerda men to'la bo'lmagan bir osh qoshiq uksus quydim men olmali uksusdan foydalandim uksusni suvga solib olganimizdan so'ng yaxshilab aralashtirib olamiz so'ngra sariyog'li unga solib yumshoqqina xamir qorib olamiz bu yerda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan yana bir muhim jihat bu yerda mushlab xamir qorish kerak emas faqatgina un va suvni aralashtirib bitta to'plam qilsak bo'ldi xamirni tezroq qorishimiz kerak shunda sariyog'lari erib ketmaydi xamir haqida gapirganda sariyog' haqida gapirishni unutdim sariyog'ni agarda sifatlisidan foydalansanglar bu napoleonni tamiga juda ham ta'sir qiladi men sakson foizli tabiiy sariyog'dan foydalandim margarindan yoki foizi kamroq sariyog'dan foydalansanglar rezinkali bo'lib qolishi ham mumkin xamiringlar shuning uchun e'tibor berasizlar xamirni bu yerda stol ustida olib yoyganingiz qulayroq bo'ladi men stol ustida yoyaman shunda menga qulay bo'ladi xamirimizni taxlab taxlab bosib bosib to'r burchak zuvala shaklga keltirib olamiz mana xamir deyarli tayyor bo'ldi xohlasangiz ozgina tindirsangiz bo'ladi muzlatgichda men birato'la kesib olib bo'laklarga so'ngra tindirdim xamirimizni endi idishimizga ozroq un sepib solib olamiz so'ngra albatta salofan bilan o'rab muzlatkichni muzxonasiga olib qo'yamiz menda muzlatkichni muzxonasidan yarim soat turdi endi xamirlarimizni olib bitta bitta yaxshilab unlab yoyib olamiz shu yerda yana bir narsani aytib o'tishim kerak xamirni yuqorioq yoyinglar agar xamir qalin bo'lib qolsa rezinka sifat bo'lib qoladi xamirni men yaxshilab unlab oldim shunda yoyish ham oson bo'ladi so'ngra men o'lchab pergament qog'oz kesib oldim va pergament qog'ozini ustidan chiqib turish kerak chunki xamir kichrayadi ya'na pishganda xamirni pergament qog'oziga ustiga qo'yib qattiq bosib yopmanglar unda pergament qog'oziga yopishib qoladi, so'ngra pishayotganda ko'tarilib ketadi va koжиlar tekis chiqmaydi mana men pishirib oldim endi uni ikkiga bo'lib olaman har bir kojni shu usulda tayyorlab bo'lib oldim korjlarni kesayotganda ham ehtiyot bo'lasizlar chunki sinib ketadi lekin sinib ketsa hech narsa qilmaydi joylab krem bilan yopishib yana tekislanib qoladi bu yerda asosiy masala tekis bir xil qilib kesib olish men bitta ko'rni teng yarmini ya'ni qizarib chiqqan ko'rni teng yarmini olib uni ustiga sepish uchun uqalab oldim endi esa tortimiz uchun krem tayyorlab olamiz kremimiz juda ham tez tayyor bo'ladi 2 dona smetana oldim smetanalar 400 yuz gramli smetana ya'ni 800 yuz smetana bo'ldi smetanalar menda juda ham qoyuq smetana har doim shu smetanadan foydalanaman siz ham o'zingiz ishongan qoyiq deb bilgan smetanadan foydalaning so'ngra bir banka варенный sugushonka solib oldim варенный sugushonkani ham qoyig'idan foydalansanglar kreminglar ham yaxshi chiqadi agar siz napoleon tortiga smetanali krem ishlatsangiz tort judayam yumshoq bo'ladi turgan sari yumshaydigan to'rt bo'lib chiqadi pastiga uncha tekis bo'lmagan korjni qo'yamiz so'ngra kremimizdan surtib olamiz singan joylarini tekislab bo'ladi krem surgandan so'ng ustiga bosib bası, bosib qo'yib-qo'yib chiqamiz oxirgi korjni teskarisini qo'yib qo'limizda bosib bası, bosib olamiz krem surib ustidan urvoqlarni sepib chiqamiz menda 4 bir kecha turdi va turgandan so'ng men uni chetlarini kesib tekislab oldim chunki men pirojniylar ko'rinishida dasturxonga tortmoqchi bo'ldim ko'rib turganingizdek tort juda ham yumshoq bo'lgan tortimizni bo'laklarga bo'lib olamiz bo'laklarga bo'lingan to'rtni xohishga qarab bezatib olamiz men shokoladli pasta bilan bezatdim ushbu napoleon aynan yumshoqqina Napoleonda yaxshi ko'ruvchilar uchun smetanali kremi bo'lgani uchun turgan sari yana ham yumshaydi agar sizga qattiqroq qirsillaydigan napoleon yoqsa unda boshqa kremdan foydalanishingizni maslahat beraman xamiriga yaxshi sariyodan foydalansangiz mazali smetanadan foydalansangiz albatta tortigiz juda ham chiroyli chiqadi smetanali kremdan foydalanganimiz uchun chetlarni ham chiroyli qilib tekislab oldik agarda boshqacha kremdan foydalansak bunday tekis qilib kesib bo'lmas edi video sizlarga ma'qul bo'ldi degan umiddaman videoni tomosha qilganingiz uchun tashakkur aytaman ushbu retseptdan ham albatta tayyorlab ko'ring sizga albatta yoqadi yana qanday retseptlar tayyorlashimni xohlashingizni kommentariyada qoldiring meni instagram akkauntimni ham kuzatib borishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling